Qaranglar, manzilimiz ban taraf Belentko'pir. Belentko'pirdan kelib, shunday kelasizlar. Yana Iftixor ko'chasi, 102-joy. Ban tarafimiz esa Furqat maktabidan kelasizlar, ban tarafda Furqat maktabi ko'chasini. Shu joyimizda bemalol o'zlarini tovarlar ham o'zlarini. Assalomu alaykum hammaga. Endi qizlar, bugun endi bundan buyon yoz keldi. Endi poplin sezoni keldi. Poplin tovar olaman deb evlatimizni tikuvchisi Razijan Diymani keldim. Kelsam, shunday xush poplinlarni kelibdilar. To'xtang dedim. Boshda hamma narsani обзор etamiz dedim. Qizlar, qaranglar, вечерний tovarlar ham bor. Bu atlas, usti organza deyin. Buni kiysangizlar, shunday xush bo'lib turadi aylaringizda. Вечерний ko'ylakka chiqib kirsangizlar ham bo'ladi. Keyin poplinlarimizni 10 ming so'mdan tutib, to 50 ming so'mgacha bo'lgan tillari bor. Qizlar, bularni bir-biridan qo'shib, keyin chifonlarimiz ham shunday. 10 ming so'mdan tutib, 50 ming so'mgacha original koreyskiy deysizlarmi, Turkiyaniki deysizlarmi, O'zbekistonniki deysizlarmi, hammasidan bor. Bir-biridan chiroyli. Mana poplinlarimiz ham bir-biridan qo'shib. Bu yerda tovarlarimiz выбор lari ko'p. Usti-ustuna turibdi, qizlar. Maktab formaliklari ham bor ekan. Tigr tovar, qaranglar, qizlar, qo'shib ekan. Keyin bundan bor tigr tovar. Bu yozgi tovarimiz shifon ekan. Qizlar, qo'shib aytib kirsangizlar. Ha, bir narsani aytib o'tacak edim. Men ayrimdek xo'sh tovarni Razijan buyma olib qo'yibman. Keyin, qizlar, bundan bir qo'shib aytib ko'ylak kirsangizlar ham bo'ladi. Цвет ini qaranglar, buni цвет ini, цвет ini. Keyin bu yilgi trenddagi tovarimiz bu. Buni bilasizlar, bu yilda trendga chiqdi bu tovar. Razijan buyumda bor ekan. Keyin, qizlar, bundan qo'shib shoyi desangizlar, shoyi gulli tovarlarimiz ham bor. Выбор larimiz ko'p. Kelib ko'rmayinchalaringizda tanlashlaringiz qiyin telefonda. Qizlar, keyin bunda вечерний ko'ylak kiysangizlar ham bo'ladi, bo'ladi. Keyin bunda qizlar, markiza tovar, qaranglar, boshqina aylaringizda bor yo'qi bilinmaydi. Ham sifati original bo'lgan tovarlarimiz. Men bundan ish tovardan izini заказ etib qo'yibman bundan. Razijan buyumni. Xo'shligini qaranglar buni. Qizlarimiz ham yarashadi. Chiroyli двойка kiysangizlar ham, do'nak kiysangizlar ham bo'ladi. Qizlar, hamma ayol qizlarimizni yaxshi ko'radigan, birdek yaxshi ko'radigan narsasi bu тылка tovarimiz. Bu тылка tovarimiz budjetli variantda dim zo'r, aylaringizni tiktirsangizlar, bir xo'sh bo'lib turadi. Pastini однотонный narsa bilan yuqorini o'zini tiktirsangizlar ham manga yetadi. Keyin, qizlar, bunda qizil цвет i bor ekan. Chiroyli qizil цвет idan. Keyin bunda qora цвет i bor ekan. Buni yoshi kattaroq akalarimizdan tiktirsa bo'ladi. Toza qilib. Keyin bular vaqtida 150 dan sotilgan original тылка larimiz hozir скидка bahoda 150 ming. Qizlar, men o'zim sizlarga ko'rsatsam, imondan tiktirdim. Buni chiroyliligini qaranglar. Necha marta yuvdim, bir ham qoshi to'kilib qolmadi. Bilsangizlar, ko'p тылка larni darrov qoshi to'kilib qoladi. Buni qoshi original ekan. Buni bahosi 120 ming. Keyin, qizlar, imondan boyni. Ibon bir qo'shuv dim chiroyli ekan. Keyin imondan boyni. Buni qaranglar, dim ajoyib original tovarlar. Keyin xohlasangizlar, bunda qizil variantidan bor. Chiroyli. Keyin davom ettiramiz. Qizlar, keyin вечерний larimiz uchun shunday xo'shroq gipyurlardan bor. Keyin bundayni, buni ham вечерний ko'ylak aytsa bo'ladi. Bambudan qo'shib. Keyin, qizlar, shifonlarimizni originali bu bahosi 35 ming. Chiroyli deb ko'ylak dersangizlar bo'ladi. Keyin bu kristallarimiz ham yaltirab turishini qaranglar, dim chiroyli. Buni bahosi esa 45 ming so'mdan, chiroyli. Qizlar, keyin bunda турецкий poplin bor ekan, tigr, bir boshqina, yoqimli, tanalaringizda umuman bor yo'qi bilinmaydi. Buni bahosi 50 ming so'm. Keyin, qizlar, bundan trenddagi poplinlarimizdan ham bor. Bular ham original variantda. Keyin bundan bor, bunday gulli, chiroyli. Dim xushroq ekan bular. Ina выбор larimiz dim ko'p. Usti-ustuna taxlangan, dim chiroyli tovarlarimiz bor. Keyin bunday shifonlarimiz ham bor. Keyin, qizlar, qaranglar, shunday xo'sh poplinlarimiz bor. Buni bahosi 15 ming. Buni ajoyib. Keyin bunda original poplinlarimiz ham bor. Bunday chiroyli. Keyin bundan mayda gulli poplinlarimiz ham bor. Keyin bundan bor. Izmir tovarimiz, bilasizlar. Keyin, qizlar, qaranglar, mana original shifonlarimiz, koreyskiy shifonlarimiz ham bor. Keyin bunday шёлк tovarimiz ham bor. Chiroyli. Qizlar, выбор larimiz dim ko'p, bir-biridan chiroyli выбор lar bor. Keyin bunda анатомный shifon ham bor. Keyin, qizlar, shoyiga qaranglar, chiroyli. Keyin jins tovarimiz ham bor. Bundan двойка tikib turibdilar. Bozorda 450 ming so'm deb turibdi двойка sini. Keyin, qizlar, ina poplina qaranglar, shoyi. Buni bahosini necha so'm deb o'ylaysizlar? Buni bahosi 10 ming so'm ekan. Men o'zim qayta-qayta so'radim. 10 ming so'mlik tovar o'xshamaydi. Dim chiroyli. Keyin bundan mayda gulli ko'ylaklarimiz bor. Keyin shoyiga qaranglar, o'sha deydi, двойка deydi, yozda hilpildab yeb bilasizlar. Keyin bu tovarimiz qaranglar, bo'shqina aylaringizlar. Keyin nalar bor, горошка larimizdan ham bor, chiroyli oq oppoq. Kiysangizlar, dim xush turadi. Bunda aynimdagini oq xili bor ekan. Keyin bunda atlasimiz bor ekan, chiroyli. Вечерний kirsangizlar ham bo'ladi. Keyin variant ham bor. Keyin ina poplina qaranglar, dim xush. Tovar ham bo'shqina. Keyin ipak shoylarimiz bor. Qizlar, bu ipak shoyimiz ekan, bahosi 25 ming. Bo'shqina ekan. Keyin bularni yana ko'rsatdim. Keyin bunda шёлк ustuna qosh bosilgan bor ekan. Dim xush ekan. Bundan вечерний kirsangizlar bo'ladi. Keyin pompaqlarni обзор etamiz. Qizlar, bozorda 60 mingdan kam sotmaydi debdilar. Buni bahosi 45 ming ekan. Tovarlar dim xush. Keyin unda qizlar, Damarni farqimiz ekan. O'zi 45 ming so'm ekan. Скидка da 40 mingga qo'ygan ekanlar. Keyin, qizlar, bunda mana Damarni qizil varianti bor. Tikkanlaringizda dim xush bo'lib turadi. Keyin bunda xina цвет i bor ekan. Dim chiroyli. Keyin bunda бордовый. Hamma qizlar yoqadigan бордовый цвет ida. Keyin anor цвет, anor цвет. Balki. Qizlar, вечерний timirklar esa gifurlar ham bor. Mana корейский pumpoqlarimiz bir-biridan chiroyli. Toza xuddi so'rab. Qizlar, qaranglar, bunda хороший турецкий shifonlarimizdan bor. Bu Xitoydan kelgan. Keyin 50 000 so'm ekan buni bahosi. Bundan вечерний ko'ylak tiksak bo'ladi. Keyin bunda oq varianti bor. Bundan хороший ekan. Bunda ipak shaylarimiz bor. Yana ko'rsatganimizni yana bir xili qo'ying. Keyin bunda Izmir tovarimiz bor. 10 000 so'mdan ekan buni bahosi. Kichkina qizlarimiz ham uyda kiyimga tiktirib qo'ysanglar bo'ladi. Bunda yana вечерний yufyuni yana bir varianti bor. Bundan bor ekan, yana bir varianti. Dim chiroyli ekan. Keyin pomparximizni бюджетный variantda 20 000 so'mlik kelinlarimiz uchun ham dim o'ng'ayli, хороший ekan bo'ladi. Bundan ipak shaylarimizni yana bir xili. Keyin qaranglar, bunda chiroyli topimiz bor ekan. Original yana shifonlarimiz degan bor ekan. Original shifon. Aytdim-ku, выбор larimiz dim ko'p. Qizlar, qaranglar, shuni Izmir tovarimiz bor. Bahosini necha so'm deb o'ylaysizlar? Keyin qizlar, bundan bir narsa aytishyapti yo'q, bunda original topimiz. Shuni yangi размер da. Qaranglar. Хороший ekan, Original topinlarimizni. Bir-biridan хороший, 3D deb moda bo'lib ketdi. Keyin bunda original shop tovarimiz bor ekan. Qaranglar, yana хороший bo'lib turadi. Tikkanlaringizda, kiyganlaringizda buni bahosi. Bunda original shifonimiz bor, вечерний ko'ylaklar uchun. Keyin qizlar, bunda topinlarimiz bor. Keyin qizlar, keyin бюджетный variantda shifon kerak degan qizlarimiz uchun дорожка varianti bor. Bundan keyin topinlar kiradi. Miyadagi bundan bor ekan дорожка. Bu Izmir tovar. Keyin qizlar, yana topinlar qaranglar. Bu ham original topinlarimiz. Bundan shifonlar bor ekan. Хорошо. Qizlar, keyin bugun topinlarimizdan bor. Bular ham dim хороший ekan. Keyin bunday variantdan bor, chiroyli. Bunday variantdan bor. Bir-biridan chiroyli. Keyin qizlar, yana qizilni ko'rsatib o'tgandim-ku boshda. Buni yashil xili bor ekan. Dim хороший bo'ladi bu ellaringizda tikildi. Topinlarimizdan bor. Markiza tovarimiz bor, chiroyli, 3 kunga ekan. Ellaringizda tikkanda dim chiroyli bo'ladi. Keyin qizlar, to'y poplinimizni bunday variantidan bor. Qaranglar, dim хороший, qizil varianti. Keyin toza chiqqan poplinimiz Sumaya ekan bunasi. Poplinimiz bo'shgina ekan. Ellaringizda umuman bor yo'qi bilinmaydi. Keyin bunday varianti bor, бордовый. Keyin bunday varianti bor, коричневый. Qizlar, keyin bunda markiza tovarlarimiz bor. Toza ko'pki. Qizlar, markizani original xillari, bu nalari o'chib ketadigan emas, 30 000 ekan. Keyin hozir chiqqan sumayalarimiz esa, buni men dim yaxshi ko'rdim buni tovarini. Keyin undan original buni tojlari, ustini yaltiroqlari o'chib qolmaydi qizlar. Dim ajoyib. Buni original qizlar, ustini yaltiroqlari o'chib qolmaydi buni. Original poplin. Original markizalarimizdan ham bor qizlar. Buni ustini yaltiroqi o'chmaydi bundan. Keyin hatto 20 000 yana markizalarimiz bor. Ajoyib shoyi ko'ylak.